assalomu alaykum hurmatli algoritm kanali obunachilari sizlar bilan shohruh ismoilov bugun video darsimizda matematikadan azlashtirilgan axborotnoma kitobining parametrli tenglamalar sistemasi mavzusi yechimlarini ko'rib o'tamiz Xo'p, ozroq eslab olaylik demak bizga tenglamalar sistemasi berilgan bo'lsin bu yerda x olti koeffisiyentlar a 1 va a ikki igr olti koyefisietlar b 1 va b 2 va ozo sonimiz s bir va c2 ga teng bo'lsin ho'p berilgan tenglamalar sistemamiz yagona yechimga ega bo'lishi mumkin ya'ni bitta yechimga ega bo'lishi mumkin cheksiz ko'p yechimga ega bo'lishi mumkin va yechimga ega emas bo'lishi mumkin ya'ni yechimlari yo'q ho'p qachon bitta yechimga ega bo'ladi shu haqida gaplashamiz qanday shartlarda demak x olti koeffisiyentlar a 1 ning a 2 ga nisbati igrik olti koyefisiyentlar b 1 ning b 2 ga nisbatiga teng bo'lmasa berilgan tenglamalar sistemasi bitta yechimga ega bo'ladi qachon cheksiz ko'p bo'ladi qachonki x oltiga koeffisiyentlar nisbati a 1 a 2 y oltiga ig oltiga koeffitiyentlar nisbati bir taqsim b a2 va ozod sonlar nisbatis c1 s 2 o'zaro teng chiqsa uchalasi ham shunda cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi berilgan tenglamalar sistemasi ho'p qachon yechimga ega emas qachonki a 1 a 2 b 1 taqsim b ikkiga teng bo'lib lekin s bir taqsim s ikkiga teng bo'lmasa berilgan tenglamalar sistemasi yechimga ega emas deb ataladi birinchi misolni ko'rib o'tamiz aning qanday qiymatlarida tenglamalar sistemasi yechimga ega bo'lmaydi xo'p bu yerda birinchi x xni oltidagi koeffitsientimizni yozib olaman a bir a ga teng ikkinchi a ikki esa x oltidagi koeffitsient yozilmasa demak u bir bo'ladi demak birga teng xo'sh b bir b bir igrk oltidagi koeffitsient minus birga teng hop b ikki igrik olti koeffitsiyent musbatdan birga teng ho'p s 1 teng bo'ladi 0 ga, s 2 teng bo'ladi 10 ga. mana demak koeffitsiyentlarni topib oldik endi sistema yechimga ega bo'lmaydi qachon yechimga ega bo'lmaydi qachonki a 1 taqsim a 2 b 1 taqsim b ga teng bo'lib lekin s 1 taqsim S2 ga teng bo'lmasa berilgan tenglamalar sistemasi yechimga ega bo'lmaydi ho'p a 1 ni o'rniga qo'yamiz a taqsim a ikki birga teng b 1 minus birga teng bu esa birga teng s 1 0. c 2 esa 10. demak a teng bo'lishi kerak ekan minus birga teng bo'lmasligi kerak ekan nolga haqiqatdan minus birga teng bo'lsa u nolga teng emas hisoblanadi demak aning minus birga teng qiymatida tenglama sistemasi yechimga ega bo'lmaydi demak birinchi savolning javobi a javobda ko'rsatilgan ikkinchi savol kaning qanday qiymatlarida ho'p sistema birorta ham yechimga ega bo'lmaydi bunda ham birinchi x olti koeffisiyent a 1 xo'sh k kvadrat qo'shilgan k plyus bir ko'rinishida yozilyapti a 2 ikki hop k olti koeffitsient birga teng xo'sh b 1 b 1 y olti koeffitsient bu 3 bo'lyapti nisbatan xo'sh b 2 Y olti kofitsiyent yozilmasa bir musbatan birga teng xo'sh s bir s birni topish uchun oltini bu tomonga o'tkazishimiz kerak plyus bo'ladi demak nisbatan olti ho'p c 2 k o'ng tomonga o'tsa minus k bo'ladi minus k ga teng ekan ho'p endi shart sistema birorta ham yechimga ega bo'lmaydi birorta ham yechimga ega bo'lmasligi uchun a 1 taqsim a 2 teng bo'lishi kerak b 1 taqsim b ikkiga teng bo'lmasligi kerak s 1 taqsim s ikkiga yozamiz boshladik Xo'p, k kvadrat lus k plus 1 taqsim 1 teng uch taqsim bir, bir teng ten. emas 6 taqsim minus k Xo'p, mana bu birinchi holatni ko'ramiz mana bu tengla proporsiya qilsam demak k kvadrat plus k plus bir teng uch k kvadrat pilyus k minus ikki teng nol kvadrat tenglamaning birinchi yechimi minus ikki ikkinchi yechimi esa e bir endi mana bu joyda k nechiga teng bo'lmaslii kerak shuni topish uchun proporsiya qilaman minus uch k teng olti k teng emas hop minus uchga bo'lminus ikkiga dema minus ikki chiqmadimi bu yerda chiqdi mana shu javobni demak olib tashlashimiz kerak minus ikkiga teng bo'lmasligi kerak faqat k ning bitta qiymati bor ekan bir degan ho'p to'g'ri javob b javobda ko'rsatilgan uchinchi savol agar uh, mana bu tenglama sistemasi berilgan bo'lsa kning qanday qiymatlarda x plyus ygr ikkiga teng bo'ladi deb so'ralmoqda ho'p sistemani yozib olaman demak x plyus ikki yr teng ikki ikki x plyus ygrik teng k demak uh, mana bu k mana shu sistemadan kelib chiqqan holatda x ga y qo'shsak ikki bo'ladi deyilyapti demak bu tenglikni qanoatlantirgan x va y sonlar mana bu tenglikni ham qanoatlantirish keling shu ikkalasidan bitta tenglamalar sistemasi tuzaman ho'p x plyus ikki y teng ikki k pilyus yrk teng ikki ho'p ana endi ana endi bularni ayirib yuborsam y teng nol bo'ladi ning qiymati esa ikki bo'ladi mana men tenglamalar sistemasini yechdim endi ikki ko'paytirilgan x o'rniga qo'yaman ikki qo'shilgan y o'rniga qo'yaman 0. shunda k ning qiymati kelib chiqadi demak k 4 ga teng ekan demak 4 degan javob b javobda ko'rsatilgan 4 savol agar mana bu tenglamalar sistemasi o'rinli bo'lsa k ning qanday qiymati 2 ga teng bo'ladi deyilyapti demak bu yerda k ga bog'liq tenglikni ushlab turamanda tepadagi ik plus uch yigrik teng oltini alohida bu yerga yozib olaman xo'sh k plyus uch yg teng oltini olaman va mana bu yerda x 2 ga teng uni ham mana shu tenglama sistemasiga yozaman va bu tenglama sistemasini yechib x va y ni topsam olib kelib mana bu joyga qo'ysam k ning qiymati kelib chiqadi Xo'p, buning uchun ayirib yuboraman ayirib yuborsam 2 y teng oltidan ikkini ten, 4. y ning qiymati 2 chiqyapti Xo'p, x ning qiymatini topsam x 0 ga teng bo'lar ekan ho'p endi uh, bu yerda 2 ko'paytirilgan x ya'ni 0 qo'shilgan k ko'paytirilgan y teng sakkiz munosabat bor mana shu yerda ikki k teng sakkiz bo'lgani uchun kning qiymati ikkiga bo'lib yuborsam to'rtga teng bo'ladi ye javobda berilgan to'g'ri javobimiz hop beshinchi savol beshinchi savolimizda tenglamalar sistemasi ai qanday qiymatlarni yechimga ega emas bizga berilyapti a kvadrat x plyus uch ygr teng 3 ho'p 3 x plus ygrik teng to'rt yechimga ega emas a kvadratning uchga nisbati uchning mana bu y koeffitsient 1. 3 bir 1 birga nisbati ho'p teng bo'lmasligi kerak uchning to'rtga nisbatiga o bu proporsiya qilsak a kvadrat teng to'qqiz bo'ladi aning qiymati plyus minus 3 chiqadi mana ko'rib turibmiz 3 1 birga bo'lsam 3 chiqsa u 3 taqsim to'rtga teng emas bu shart bajariladi demak a ning qiymati plus minus 3 bo'lishi kerak bu a javobda berilgan oltinchi savol aning qanday qiymatlari tenglamalar sistemasi yechimga ega bo'lmaydi hop oltinchi savolni yozib olaman hop tenglamalar sistemasi teng, 2 Hoş, x qo'shilgan a yrk teng ikki xo'sh A'x x qo'shilgan ikki ygik teng uch demak ikkining aga nisbati a ning 2 ga nisbati teng bo'lib ular teng bo'lmasi kerak 2 ning 3 ga nisbati shunda yechimga ega bo'lmaydi yechimga ega bo'lmaydi mana bu a ni ko'paytirsam a kvadrat teng 4, a ning qiymati plus minus 2. xo'sh plus minus 2 bu 2 yo minus ikkini olib borib qo'ysak u ikki 3 ga teng chiqmaydi demak a ning ikki xil qiymati bor plus 2 va minus 2. A ning qanday qiymatida tenglas yechimga ega bo'lmaydi deyilgan Uzr, tepada oltinchi savolda edi to'g'ri javob d javobda nima qilingan ko'rsatilgan keyingi savolga o'tamiz yettinchi savol a ning qanday qiymatlarida tenglama sistemasi yechimga ega bo'lmaydi xuddi shunday bo'lyapti a aning ikkiga aning ikkiga nisbati a aning ikkiga nisbati teng bo'ladi ikki mana bu igri olti kofitsiyent birga teng yozilmasa ikki taqsim bir teng bo'lmasligi kerak to'rt taqsim uchga to'rt taqsim uchga ikkini proporsiya qilsak a teng to'rt bo'ladi demak to'rt degan javob a javobda ko'rsatilgan yettinchi savol edi bu sakkizinchi savol kning qanday qiymatlarida sistema cheksiz ko'p yechimga ega xo'sh bu uch ks birinchi koeffitsiyentimiz uchga teng bo'lyapti x iks oltidagi ikkinchi koffisientimiz to'qqizga teng bo'lyapti teng igrik oltidagi birinchi koeffitsient koeffitsiyent oltini bo'lamiz y igrikning oltidagi ikkinchi koeffitsientimiz o'n sakkiz teng k taqsim k plus bir cheksiz ko'p yechimga ega bo'lishi uchun bular uchalasi bir biriga teng bo'lishi kerak qisqartirsam bir taqsim uch oltiga bo'libbo bir taqsim uch mana ikkitasi teng chiqdi endi uchinchisi ham teng bo'lishi uchun biz hozir k ning qiymatini topamiz proporsiya qilamiz birga ko'paytiraman k plyus bir bo'ladi uchga ko'paytiraman uch k bo'ladi ikki k teng bir ekan ning qiymati nol butun beshga teng ekan ikkiga bo'lib yuborsam demak bizda nol butun besh berilganmi berilgan s javobi bir, bir, bir taqsim ikki ko'rinishida berilgan 9. savol kning qanday qiymati tenglama sistemas yagona yechimga ega bo'ladi x olti koeffitsiyent k, k ning uchga nisbati ho'p to'rtning birga nisbati yagona yechim bo'lishi uchun bular teng bo'lmasligi kerak shunda k teng emas 12 ikki bo'ladi demak k 12 ikkiga teng bo'lmasa bo'ldi tenglama sistemasi yagona yechimga ega bo'ladi a javob bu to'qqizinchi savol edi o'ninchi savolni ham ko'ramiz o'ninchi savol aning qanday qiymati tengnamala sistemasi cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi x oltia koeffisiyent a plyus olti a plyus oltining x olti koyffisiyent minus ikki aga nisbati teng bo'ladi y olti koyffsiyent minus oltining mana bu yerdagi nusbatdan uchga nisbati ho'p demak cheksiz ko'p yechim degan demak bu holatda 2 taqsim a, -3 a -3 içim, Ho, minus uchni ham yozaman ning a minus uchga nisbat o'zaro teng bo'lishi kerak cheksiz ko'p yechimga ega bo'lishi uchun -6 minus 3 ga bo'ladigan bo'lsak a 6 olti taqsim minus ikki a teng bo'ladi dan 2 ga. xo'sh demak 2 taqsim a 3 uch ham teng bo'ladi ni 3 ga bo'lsak -2 ga. endi ishlaymiz proporsiya qilsak a plyus olti teng minus to'rt a bu yoqqa o'tsa besh a minus olti aning qiymati minus olti taqsim besh bu yerda proporsiya qilsam minus ikki a minus uch teng ikki bo'ladi ochib chiqsam minus ikki a plyus olti teng ikki minus ikki a teng minus to'rt aning qiymati musbatdan ikki bo'ladi demak bir a ning qiymatlari turli chiqqani uchun ikkalasi bir xil bo'lganda har bitta tengligimiz demak o'zaro bir biriga nima bo'lardi teng bo'lar edi xo'sh demak a ning har xil qiymati chiqdi ho'p hop bunga sabab esa ha mana bu yerdagi minus hisobga oiz plyus to'rt a bo'ladi to'rt a ni ayirsak demak uch a bo'ladi uch a teng olti plyus olti bo'lar ekan a ning qiymati 2a. demak mana ikkala holatda ham bir xil chiqdi agar bir xil bo'lmaganda a ning bunday qiymati yo'q bo'lar edi mana bir xil chiqdi demak a 2 ga teng bo'lganda demak a javobda ko'rsatilgan 2 ga teng bo'lganda berilgan tenglama sistemasi cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi 11-savol. K ning qanday qiymatlari tenglama sistemasi cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi op x oltidagi koeffisiyent uch bu yerda uch bu yerda esa ka 3 ning, uchning demak uchning k pilus ga nisbati teng bo'lishi kerak ir oldida k 1 bir bu yerda esa bir k 1 bir taqsim bir teng bo'lishi kerak k pilus bir taqsim uchga k pilus bir taqsim uchga xo'sh uch teng ko'paytirsak k kvadrat minus bir bu yoqqa o'tkazsak k kvadrat 4 kning qiymati plus minus ikki kning qiymati plus minus ikki bo'lsa k ikki bo'lganda mana bu yerga olib borib qo'ysam ikkidan 1 ayorsam 1. taqsim bir ikkiga birni qo'shsam uch 3. uch ya'ni teng chiqyapti demak k ikki bo'lsa bo'ladi biz yechim sifatida oz minus 2. minus ikkini olib borib qo'ysam 3 uch bo'ladi minus sikkini olib qo'ysam minus bir bo'ladi minus uchni birga bo'lsam minus uch bu esa minus bir taqsim uch demak e, kning minus 2 degan qiymatini ololmaymiz kning faqat musbatdan 2 degan qiymatni olamiz d javobda ko'rsatilgan 12 ikkinchi savol 12 ikkinchi savolga yuzlanamiz A ning qanday qiymat tenglama sistemasi yagona yechimga ega bo'ladi deyilmoqda bizda sistema berilgan x plyus ygrik teng a ga xo'sh x y esa 9 ga teng ho'p uh, buni ishlash uchun yrkni topamiz a x ix ko'rinishida pastga olib borib qo'yamiz ks ko'paytirilgan a x teng ho'p to'qqiz ochib chiqadigan bo'lsam a x minus x kvadrat teng to'qqiz k kvadrat minus a x qo'shilgan to'qqiz teng 0 ho'p yechimga ega bo'lish uchun diskman noldan katta bo'lishi kerak demak a kvadrat minus to'rt ko'paytirilgan to'qqiz shu noldan katta bo'lishi kerak ho'p ha yagona yechim deyilgan ekan yagona yechim deyilgan bo'lsa ds nol bo'lsa yagona yechim bo'ladi a kvadrat teng to'rt to'qqiz o'ttiz olti a teng plyus minus olti bo'lganda berilgan tenglama sistemasi yagona yechimga ega bo'ladi ye javobda ko'rsatilgan o'n uchinchi savol ning qanday qiymatlari tenglama sistemasi yechimga ega bo'ladi bu yerda ikkita holat bor mana bu birinchi teng besh teng ikkini olamizda ishlasak x bilan y kelib chiqadi olib kelib mana bu joyga qo'ysak ani qiymati kelib chiqadi demak biz yozib olamiz ikki x qo'shilgan uch yr teng besh xo'sh x minus yk teng ikki xo pasta uchga ko'paytiraman past uchga ko'paytirsam tepa o'zgarmaydi ikki x plus uch ygrik teng besh uchg ko'paytirsam uch x minus uch ygrik teng olti endi qo'shib yuboraman qo'shib yuborsam ketdi ho'p 2x ga 3 x qo'shsak 5x teng 11 bo'ladi. x ning qiymati 11 taqsim 5 ga teng bo'ladi hop endi y topaman 11 taqsim 5 ayrilgan y 2 ga teng mana bu yerga qo'yibman. y ning qiymatini topish uchun 2 dan 11 taqsim 5 ni ayiraman minus igri qolyapti bu yoqqa erishib o'tdi minus ygrik teng minus bir taqsim besh bo'ladi igrikning o'zi esa 1 taqsim ga teng bo'ladi ho'p endi k amiz bu yerda a teng a teng k plyus to'rt iikka iks pilyus to'rt yiikka x qani mana o' n bir taqsim besh oh qo'shilgan to'rt ygrik to'rt ko'paytirilgan 1 taqsim besh xo'sh 11 4 pilus to'rt taqsim besh o'n beshni bo'lsak demak 3 ga teng bo'lar ekan d javobda ko'rsatilgan 14 to'rtinchi savol mana bu tenglamalar sistemasi x teng uch yeg teng ikki yechimga ega bo'lsa ani topishimiz kerak endi x teng uch igi teng ikki ixsni o'rniga 3 qo'yaman y o'rniga 2 qo'yib chiqaman shun 3 qo'ysam 3 a bo'ladi demak 3 a y o'rniga 2 qo'ysam 2 b bo'ladi teng 3. bu yerga 3 qo'ysam 3 b 2 a 3 b 2 a teng ikki bo'ladi mana tenglamalar sistemasi hosil bo'ldi bu yerda a ning qiymatini topishimiz kerak shuning uchun tepani ga, pasti esa -2 ga ko'paytiraman 3 ko'paytirsam tepani 9 a 6 b 9, to'qqiz pasti minus ikkiga ko'paytirsam 6 b 4 a 4 bo'ladi -2 ga ko'paytirganim uchun qo'shib yuboraman endi mana bular ketdi 5 a teng bo'ladi 9 bilan -4 dan 5 qoladi a ning qiymati 1 ga teng chiqadi hop bizda 14 to'rtinchi so savolda aning qiymati bir chiqyapti ye javobda ko'rsatilgan o'n beshinchi savol so mning qanday qiymati teng sistemasi yechimga ega emas x olti koeffitsiyent mning ikkiga nisbati m ikkiga nisbati hop i olti tsien ikkining mga nisbati xo'sh to'rt buyoqqa o'tsa -4 to'rt bo'ladi bu esa plyus sakkiz bo'ladi minus to'rt pilus hoyechimga uh, ega emas degan yechimga ega bo'lmasligi uchun bu ikkovi teng bo'lib u s bir taqsim 2 ikkiga teng bo'lmasligi kerak proporsiya qilsak m kvadrat teng to'rt mning qiymati chiqadi 2 va -2. ikki endi mana bu joyda m nechchiga teng bo'lmasligini topish uchun ho'p ko'paytiraman 4 m teng 16 8 sakson ikki m teng bo'lmasligi kerak minus nechige? 4 to'rtga m minus ga teng bo'lmasi kerak mana m minus ga ikkala holatda ham teng emas demak ning ikkita qiymati plus minus ikki qiymatlarida berilgan demak tepadagi edi minus ikkida tengla sistemasi yechimga ega bo'lmaydi ye javob ekan 16 oltinchi savol 16 oltinchi savolda ham xuddi shunday bo'lyapti ning qanday qiymatlarida tenglama sistemasi yechimga ega emas x oltia 1 ga teng 1 ning a ga nisbati teng bo'ladi a ning birga nisbatiga teng emas birning ikki aga nisbatiga teng bo'lmasligi kerak shunda a kvadrat teng bir ning birinchi qiymati bir ikkinchi qiymati minus bir endi mana bu ikkalasi teng bo'lmasi kerak ho'p shunda ko'paytirsak proporsiya qilsak ikki a kvadrat teng emas birga a teng emas plyus minus bir taqsim iz astida ikkiga bir taqsim ikki bo'ladi hop demak aning minus bir va bir degan qiymatlarida bo'ladi bu d javobda ko'rsatilgan o'n yettinchi savol 17. yettinchi savolda Y minus x ikkiga teng ekan ygrik kvadrat minus x kvadrat esa 8 a ga teng ekan ygrik x esa a kvadratga teng ekan bu yerda a musbatligi ta'kidlanyapti mana xo'sh <us>, bu sistemani yechishim kerak mana y kvadrat minus iks kvadrati yozib olaman. y minus k ygrk pilus x teng 8 ten, a y plus k a kvadratga teng ekan y minus x ga teng ekan Xo'p, demak a nol bo'lishi mumkin qisqartirib yuboraman a teng 2 ga bo'lib yuosam 4. a ga ham bo'lib odimda a teng 4 bo'lishi mumkin demak a ning 2 xil qiymati bor ekan to'rt yoki nol ho'p endi tenglama sistemasini yechishimiz kerak noldan katta degani uchun mana buni olmaymanda faqat to'rtni olaman olib borib qo'yaman ho'p y minus k teng ikki igk plyus x teng mana bu yerga to'rt qo'ysam to'rtni kvadrati o'n olti bo'ladi qo'shib yuboraman ikki y teng bo'ladi o'n sakkiz yr teng bo'ladi to'qqiz x teng bo'ladi yetti demak tenglama sistemasi yechimi yettiyu to'qqiz bo'ladi yettiyu to'qqiz bizda b javobda ko'rsatilgan o'n sakkizinchi savol a va b ning qanday qiymatlari tenglav sistemasi yechimga ega emas x oltida turgan koeffitsient a ga teng bundachi oltiga teng demak a aning oltiga nisbati xo'sh y olti kofisent minus besh bunda o'n besh minus beshning o'n beshga nisbati hop minus ning b pilus uchga nisbati minus ning b plus uchga nisbati ho'p shartda yechimga ega emas degan yechimga ega bo'lmasigi uchun bu ikkovi teng bo'lib ular s bir taqsim s ikkiga teng bo'lmasligi kerak mana bu yerda ishlaydigan bo'lsam xo'sh minus ikki ani qiymati mana bu proporsiya qilaman oltini besh bo'lsam o'ttiz o'ttizni o'n beshga bo'lsam ikki minusdan ikki bo'ladi ho'p minus beshni demak o'n besh bilan qisqartirsam minus bir taqsim uchga teng bo'lmasligi kerak minuslar ketdi proporsiya qilsam uch teng bo'lmasligi kerak b plyus uchga b teng bo'lmasligi kerak 0 ga. Xo'p, demak shu shartlarni bajarishimiz kerak ekan b teng emas nol a teng minus ikki a teng minus ikki b teng emas nol ye javobda ko'rsatilgan 19 to'qqizinchi savol tenglamani sistemasi anin qanday qiymati yechimga ega emas a minus 7 ga nisbati xo'p, teng 3 ning minus 18 ga nisbati teng bo'lmaslig kerak 5 taqsim ga. a -2 varsam, minus ikki teng bo'ladi qisqaradi bu uchga bo'lib uorsam minus 7 ga ko'paytirsam minus 7 taqsim olti a teng ikki bu yoqqa musbat bo'lib o'tadi 7 taqsim olti a teng bo'ladi Xo'p. demak xo'sh bunga dan bersam 12, 12 dan 7 yettini ayirib 6 ga bo'laman 5 taqsim olti yaxshi 5 taqsim olti xo'sh demak bu bunga teng emas bu shartni qanoatlantiradi demak a 5 taqsim olti bo'lganda tenglav sistemasi xo'p, yechimga ega emas bo'ladi A ning bunday qiymatlar soni bitta demak a javob yigirmanchi savol K ka parametrining qanday qiymatlar tenglav sistemasi yechimga ega emas k ning 2 ga nisbati k ning 2 ga nisbati teng bo'lish kerak -3 ning -1 ga nisbatiga Xo'p, teng bo'lmasligi kerak oltiikia nisbat ho'p k taqsim ikki teng minus birinus uch teng emas uch bo'ldi ziddiyat kning bunday qiymatlari mavjud emas deyishimiz mumkin bizda yigirmanchi savol edi ho'p bunday qiymatlari yo'q degan javob a javobida turibdi